Assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Dollarning narxi tushib ketish ehtimoli bor. Hozirda 100 dollarimiz 9054 rublni ko'rsatyapti. Bu 10 sentyabrga o'tar kechasi tungi soat 2 lar atrofidagi ko'rsatkich. Kechagi videoda aytib o'tganman, dollarning narxi arzonlashi mumkin. Hozirda 100 dollarimiz 1 million 270 ming so'mni ko'rsatyapti. Bu O'zbekiston so'mida ko'rsatkich. O'zbekiston so'mida ozgina qimmatladi desak ham bo'ladi. Avvallari 1 million 260 ming, 1 million 265 ming so'mga 100 dollar berilgan bo'lsa, hozirda 1 million 270 ming so'mda 100 dollar olishingiz mumkin. 5 ming so'mga ko'tarildi. Qirg'iziston so'miga nisbatan ko'radigan bo'lsak, 100 dollarimiz 8420 so'mni ko'rsatyapti. Rublda hisoblab ko'ramiz. Xo'p, Rossiya rubliga nisbatan 9054 rublimiz 8420 so'mni ko'rsatyapti. Dollar kursi tushadimi deganlar uchun Rossiyada yurganlarga yaxshi xabar bor desak ham bo'ladi. Juda ko'p ekspertlarning ko'rsatkichi mana Kun.uz'da ham chiqdi. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom onasi. Dadasi, menga pul kerak edi. Xo'p, qancha? Ko'p emas. 500 dollargina uyga pardalarga yetmay qoldi. Yubor orqali. Hozirgina senga pul yuboraman-da onasi. Rahmat dadasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizda ibordan pul yuborilganmidi? Ha, yubordim. Qancha? 500 dollar. Bo'ladi. Yubor ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qozog'istonga, Qirg'izistonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yuborishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Dollar qadrsizlandi, neft narxi keskin arzonlashdi. Xalqaro moliya bozori sharhi deyishyapti bu yerda. Masalan, dollar indeksining pasayishi fonida yevro, rubl, lira va yuan mustahkamlanadi deb ko'rsatilyapti bu yerda. Bu nimani bildiradi? Masalan, Markaziy bank ko'rsatkichida 1000 dollarimizni 90549 rublda ko'rsatayotgan bo'lsa, dollarning qadrsizlanishi oqibatida masalan hozirda 1000 dollarimiz 90549 rubl, ozginadan keyin 85 ming yoki 80 ming rublga tushib qolish ehtimoli bor. Bu ekspertlarning ko'z qarashi. Mening ham fikrim hozirda mana shunday. Bitcoinning ham narxi arzonlab ketyapti. Masalan, grafik bo'yicha ham ko'radigan bo'lsak, grafikda ham mana Rossiya rublida va dollarga nisbatan tushishlar kuzatilyapti. Shu bilan birga rublning qadri oshadi, dollarning kursi ozgina pasayadi. Faqat ehtimoldan iborat. Hozirda masalan puli borlar nima qilayin? O'zbekistonga jo'natayimi yoki Qirg'izistonliklar bo'lsa Qirg'izistonga jo'natayimi yoki saqlab turayimi deganlar uchun avvalgi videolarda aytib o'tganman, bo'lib jo'natish usulidan foydalaning. Masalan, 1000 dollaringiz, 1000 dollar atrofidagi pulingiz bo'lsa, masalan 100 ming rubl pulingiz bo'lsa, 50 ming, 60 ming rublingizni jo'nating, 50 ming, 60 ming rublingizni saqlab turing. Hozircha yangiligimiz shulardan iborat. Videoga like bosing, do'stlaringiz bilan ulashib qo'ying. Hammaga rahmat.